Men Jaksıbayeva Jannat. Mana şu ayak ağrık derdi bilen anca yıldan beri kıynalıp kelyatkan edim. 12 yıldan beri. Köp joylarga bardım, davolandım dedim. Lekin rezultatı yaxşı bolmadı. Özimizde tizzaga ukollar alıp 3 ay 4 ay ta'sir qiladi, yana to'xtab qoladi. 3 ay 4 aydan keyin yana olib yurdim. Lekin ancha qiynaldim. Mana shu yerda mana Hindistondan kelgan Akash Chaudhry degan vrachning boshligida ochilgan shifoxonaga keldim. Mana xudo xolasa 17 avgust kuni operatsiya qildi. Mana o'shalarning chiqib Alloh avvalan bar Allohim. Keyin mana shu doktorlar sababchi endi bundan buyon xudo xolasa yaxshi yurib ketaman degan umiddaman. Hozir ham yaxshi yuryapman. Biroz Hadinov bilan Hadinov yordamida endi uyga borsam xudo xolasa o'zim yurib ketaman. Hamma shifokorlarga shu yerdagi Hindistondan kelgan o'zimizning O'zbekistonlik shifokorlarimizga shu yerda ishlayotgan hamshiralarga hammasidan xursandmiz. So today we are going to start a procedure on a patient, middle-aged female. She is having avascular necrosis, AVN on both the hip joints.